Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'ruvchilar. Istiqlol kundalik xabarlar programmamizni ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Men Abdulloh Yalqin. Programmamizda vatanimiz Sharq Turkiston va dunyo kun tartibida bo'lib o'tgan eng muhim xabarlarni huzuringizga sunib o'tirishimiz. Qinamizda diqqatlar ekranimizda bo'lsin. Xitoy Bayden hukumatiga qarshi zarur tadbir qo'llanganligini bildirdi. Amerika avazining xabarida bildirilishicha, Xitoy Bayden hukumatining amerikaliklarning Xitoy shirkatlariga mablag' selishini cheklash harakatiga qarshi zarur tadbir qo'llanganligini bildirgan. Xabarda qayd qilinishicha, Xitoy tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Wang Wenbin qarorlik muxbirlarini kutib olish yig'inida qilgan so'zida prezident Baydenning amerikaliklarning Xitoy shirkatlariga mablag' selishini cheklash to'g'risidagi tuzish kirgizish buyrug'i haqidagi savollarga javob berib, Sabiq Amerika hukumatı siyasi maqsad bilan bir qism Xitoy korxonalarini harbiy doiralar bilan munosabati bor deb qarab cheklagan edi. Amerika mazkur Xitoy shirkatlariga mablag' selishni cheklash harakatida paket va munosabatlik shirkatlarining amaliy ahvoliga butunlay sal qarigan hamda normal bozor qoidasi va tartibiga ig'ir daxl yetkizgan edi. Bu cheklash Xitoy shirkatlarining qonunlik huquqiy va manfaatiga ziyon yetkazishdan boshqa yana amerikalik mablag' solg'uvchilarni o'z ichiga olgan xalqaroliq mablag' solg'uvchilarining manfaatiga mos ziyon yetkazdi deb bildirildi. Wang Wenbin yana Xitoy zarur tadbirlarni qo'llanib, Xitoy korxonalarining qonunlik huquqiy va manfaatini qat'iy qo'g'daydi. Shuning bilan bir vaqtda Amerikaning cheklash buyrug'iga qarshi zarur tadbir qo'llandi degan. Ma'lum bo'lgandek, prezident Joe Biden 3 iyun yangi ma'muriy buyruqqa imzo qo'yib Amerika puxralari va organlarining Xitoyning 59 shirkatiga mablag' selishini cheklagan edi. Garchi Xitoy tashqi ishlar ministrligi Bayden hukumatining amerikaliklarning Xitoy shirkatlariga mablag' selishini cheklashiga kuchlik inkas qaytirgan bo'lsa-mu, biroq Xitoy savdo ministrligi bayonotchisi Gao Feng Amerika va Xitoyning iqtisodiy va savdo sohasidagi ixtilofni saqlab qolgan holda aloqani davomlashtirganligini ta'kidlagan. Xalqaroda 4 iyun qirg'inchiligining 32 yilligi xotirlandi. Amerika ovozining xabarida bildirilishicha, xalqaroda Xitoy kommunistlarining 1989 yili 4 iyun, ya'ni 32 yil ilgari Tiananmen maydonida yurgizgan qatliamining 32 yilligi xotirlandi. Amerika tashqi ishlar ministri Antony Blinken Tiananmen maydoni qatliamining 32 yilligi munosabati bilan bayonot e'lon qilib, Bugun Xitoyning Tiananmen maydonida qilgan qirg'inchilik jinoyatining 32 yilligini xotirlaydigan bir kun. Bu vahshiy jinoyat 1989 yili Xitoy kommunistlari tomonidan ishlandi. Xitoy bu kunda kishilarning ulug' va oddiy talabini dunyo kishilik huquq xitobnomasida belgilangan kishilik huquqni e'tirof qilish va hurmatlash vositasi bilan javob qaytirmasdan, aksincha zo'ravonlik vositasi bilan javob qaytirdi. Biz shu kuni yuz bergan ishlari jumladan barliq ziyonkashlikka uchrag'uvchilar Qo'lga olinganlar yoki yo'qolib ketganlar haqida Xitoyning javobgarligini surishtirishni to'xtatmasligimiz kerak. Xitoy xalqi oddiy kishilik huquqqa hurmat qilishni talab qilgachqa, Amerika ularni doim qo'llaydi. Biz 32 yil ilgari qazo qilganlarni aslaymiz. Xitoyning davomliq bostirishi oldida yanada bo'shashmay qarshilik ko'rsatayotgan batir faoliyatchilarga hurmat bildiramiz dedi. Amerika parlamenti va Xitoy ijroiya komiteti bayonot e'lon qilib, Tiananmen maydonida qon to'kilib 32 yil o'tgan bugungi kungacha Xitoy kommunistlari Xitoy xalqining asosiy erkinligini rahimsizlarcha bostirib keldi. Xalqaro jamiyat birlikda ittifoqlashib, Xitoyning vijdon mahbuslarini xohlagancha tutib turish va xo'rlashini oxirlashtirishimiz, Xitoyning Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilik jinoyatini oxirlashtirishimiz, Tibet madaniyatini vayron qilish va 100 millionlig'an puxralarining diniy erkinligini cheklashni oxirlashtirishimiz va Xitoyning xalqning erkinligini sistemalik bo'g'ishini oxirlashtirishimiz va xalqaro ahdinoma orqali Xitoyning Hong Kong xalqining erkinligiga buzg'unchilik qilishini cheklashimiz lozim deganlarni bildirdi. Xitoyning 32 yil ilgari Tiananmen maydonida qilgan qirg'in qilish jinoyatini xotirlash faoliyati nurg'un davlatlarda tashkillangan bo'lib, erkinlikni suyadigan barliq kishilar bir yerga yig'ilib, Tiananmen maydonidagi qirg'inchilikni xotirlab o'tkazilgan shom yoqish marosimi Hong Kong yerli hukumat doiralari tomonidan maydonlarga yig'ilish cheklangan bo'lgachqa, xalq ko'chalarni to'ldirgan va shomning o'rniga yonfun chiroqlarini yoritib, nohaqchilikka qarshi turish ruhini qayta namoyon qilgan. Uyg'ur sud kollegiyasining isbot anglash yig'ini 2-chi kuniga qadam qo'ydi. Xitoyning Sharq Turkistonda yurgizayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyatini tekshirish uchun Angliyaning London shahrida davomlashayotgan Uyg'ur sud kollegiyasining isbot anglash yig'ini bugun 2-chi kuniga qadam qo'ydi. Oldi bilan doktor David Tobin bugun sunilmoqchi bo'lgan dokumentlar haqida to'xtalib,
alaqadar dokladlarının Xitay elan kılığan uçuk mənbələrdeki sallıq məlumatlar, sürət, videolar və şahitlərinin qıvahlıqı qatarlıq işəncilik məzmunlarına tayanğanlıqını, Xitayının Şərqi Türkistanda türlük cinayetleri haqqıda yeterlik dəlil paketlər barlıqını təkidledi. Arqadın Profesör Laura Murphy Xitayının Uyğur, Qazaq qatarlıq xalqlarını Xitay ölkələrge sürgün qılış arqılıq məcburi əmgəki salğanlıqını küçülük dəlil ispatlar arqılıq tunuşturup ötdi. Arqadın Dr. Ryan Sam Xitayının Şərqi Türkistandaki nüfus çəkləş siyasəti və ballarını ailəsinin ayırvetiş qılmış haqqıda toxtulub, 2017-2019 yılıca yataqlıq məktəbki yığıvelinğən ösmürlərinin hayran qalarlıq dərəcədə bir həssəgi yıqın köpəygəllikini, təbii köpüyüş nisbitinin mu zor dərəcədə tövəlligəllikini. Amma Xitayının sallıq məlumatlarını seliştürüşdə saxtıpəzlik qılış arqılıq köz boyaşqı urnu vatqallıqını bayan qılıb ötdi. Profesör Rachel Harris lagir şahitlərinin qıvaqlıqlarını nəqil gəltürüb, Xitayının caza lagirdeki qız ayallarına qaratqan sistemilik ayağastı qılış cinayetini tonuşturup ötdi. Doktor Joe Simmons Finley Şərqi Türkistanğa ziyarətke barğanda körgən anlığalları və türlük sürətlər arqılıq Xitayının Şərqi Türkistandakı dini bastırışını və təşviqat, maarif qatarlıq vasitələrdən faydalanıb Uyğur mədəniyyətini bütünləy yoqtışqa urunuvatqanlığını küçülük dəlil isbatlar bilan körsüb ötdi. Tədqiqatçılar oxşamağan temalardakı dokumentlarını sunğandan kən advokatların alaqadar suallarına cavab verdi. Mezkur sot 4 iyundan 7 iyungacha davomlaşdığan bolup Xitay rejiminin Şərqi Türkistandaki irqi qırğınçılıq cinayetini tunca qetim çet elde sotlaş bulup hesablandı. Doktor Fauci Xitayğa uçuq çağırıq elan qıldı. TRT Xəbər Torunun 4 iyundaki xəbərde bildirilişçe Amerika Prezidenti Joe Biden'ın sağlamlıq məsləhətçisi və Amerika Dövlətlik Reaksiya və Yuqumluq Kesəlliklər Tədqiqat Orununun müdiri Doktor Anthony Fauci Beijing rejimini yuqumlanış başlanışdan burunqı 9 kişinin salamətlik xatirisini elan qılışqa çağırdı. Onların 3 nəfəri Wuhan virus təcrübəxanasında işləyən xadimlər bulub, onlar yuqumlanış başlanışdan burun Xitay virusu bilən yuqumlanğan. Biden Amerika istihbarat orqanlarına Xitay virusunun təcrübəxandan çıxanlığı yəki hayvandan insanlarga tarqalğanlığı haqqında təkşürüş elib veriş və iniq dokulat sunuş haqqıda 90 gün möhlət bərgəndəyken, Amerikadaki virusunun kiliş mənbəsi doğrusudaki münazirə yeni bir qıtım əvc aldı. Növətdə Amerika bilən Xitay otursu da virusunun kilib çıxışı haqqıda münazirə küçəygən bulub, Dr. Fauci pulmamili vaqt kestigə bərgən bayanatı da Xitay rejiminin 3 nəpiri Wuhan virus təcrübəxanısı işləydiğən 9 kişinin Xitay virusu yuqumluq kesəlgə ayınlaşdın ilgiri başdan keçirgən sağlamlıq xatirisini elan qılışı gerektikini oturgu qoydu. Fauci bu xatirlərinin COVID-19'dan dəstəbki külləri və kilib çıxışını yurtub birdiğallıqını təkidləb mündaq dedi. Mən təcrübəxanda işləbatqan 3 kişinin 2019 yılı kesel bulub qalqallıqı toğırsızdiki xatirisini körüşünü xalaymən. Bu kişilər rastırlı kesel bulub qaldı mı? Əgər kesel bulub qalqan bolsa, bunun səbəbi nimi idi digən ibarlarını işlətdi. Fauci yenə məzkur 3 təcrübəxanı xadimədən başqa 6 kişinin 2012 yılı şəhbərin öngürüge kirgən Andın öpki yallığı giriptar bolğan kan işçileri işkerlikini Xitay virusunun mənbəsi dəb qaralğan bu önkürdün elinğan əvrişkilərinin Wuhan təcrübəxanısı saqılını vatqallıqının otturğu quyulu vatqallıqını mu sözlərgə ilavə qıldı. Doktor Li Mingyan Xitay virusunun biologiyelik qural süpitide işləb çıxırılğanlıqını ilgiri sürdü. Türkiye Sabah Gezdi'nin 4 iyundaki haberde bildirilişçe, Xitay virusunun qayerde ve qandaq başlanğanlıqı toğrusudaki münazirə kün sürü küçəymekte. Bütün dünyayı zor dərəcədə təsir görsətken Xitay yuqumu tarqalğan kündən başlap, 3 milyon 717 mağdın köpürək adam qaza qılğan bolsa, virusunun keliş mənbəsdiki münasibətlik yeni hüccətlərimi oturğu qoyulmaqda. Xitay doktoru Li Mingyan Amerikanın Newsmax kanalının bevası tarqıtış programmasını qılğan sözü de, Amerika Reaksiya və Yuqumluq Kesəlliklər Tədqiqat Orununun müdiri Dr. Anthony Fauci qatarlıq nurğun yuqur dərəcəlik şəxslərdən gələn elxətlərini aşkarlab, Xitay virusunun Xitay rejimi tərəfindən qoral süpitidə işləb çıxırılğanlığını otturğu qoydu. Ən dəstləbdə Xitayının Wuhan şəhərdəki hayvanatlar bazırda barlıqı kəlgənliki, kiyin Wuhan təcrübəxanısından çıxqanlığı haqqıda təkşürüş davamlaşıvatqan Xitay virusu haqqıda Xitay doktor Li Mingyan çarşamba günü keçdə Amerika Axbarat Agentliği Newsmax-ki bergen bayanatıda Xitay rejiminin Xitay virusunu təcrübəxanada biologiyelik qoral qılıb işləb çıxarğanlığını və dünyadaki nurğun hökumət əməldarlarının bunu bilidiğanlığını oturğu qoydu.
ötken aylarda yuqumning orqa ko'rinishi to'g'risida 3 dokulat tayyorlagan, ammo dokulatni hambahirligandan keyin ijtimoiy aloqa hisobotlari to'xtatilgan Li Mingyanning naq maydonda qilgan so'zi jiddiy g'ulg'ul paydo qildi. Programmada COVID-19 chegarasiz biologiyalik qural mavzuli qismining dokulatini sunğan Li Mingyan Xitoy kommunistik partiyasi tadqiq qilib yasab chiqqan virus to'g'risidagi haqiqatning Başta Amerika əməldarları buluş bilən birgə köpligən dövlət tərəfindən bilingən bolsunmu, amma üstünü yepişqi urunulğanlığını oturğu qoydu. Xitay virusu da inkar qılğılı bolmaydığan dərəcədə insan izi barlıqını etqan Li Mingyan, məzkur virusunun yuqumlanışıdan tartıb əcəllik təsirgeçi bolğan nurğun təsirlərinin Xitay rejimi elib barğan virus təcrübəsində təkşürülgənlikini etdi. Yenning bayonlarining eng yorqin tarafi Amerika reaksiya va yuqumli kasalliklar tadqiqot o'rnining mudiri doktor Antoni Fauciga qarata ayiblashtirib bo'ldi. U so'zida 2020 yil 1 oydan 6 oygacha bo'lgan aralig'da Faucining 3200 dan ortiq elxitining mazmunining oshkorlanganligini va buning Washington pochtasi gazetasi tomonidan jazmlashtirilganligini. Bu elektronlik xatlarda Faucining Xitoy rejimi elib borgan sinoqlar haqida ma'lumoti borligi haqida bayonlar borligini aytdi. Mazkur elxatlar ichidagi bir parcha xatda Faucining Amerika davlatlik reaksiya va yuqumli kasalliklar tadqiqot o'rnining yordamchisi doktor Hog Auchincloss'ga xat yozib, Xitoy virusining iqtidorini yaxshilash to'g'risida yozilgan bir maqolani mulohaza qilganligi va uning bu to'g'riliq Auchincloss'ning jiddiy inkas qaytarishini umid qildiganligi to'g'risida bayonlar bor. Li Mingyan naq maydonda qilgan so'zlarida o'zining tadqiqotini Xitoy rejimining yo'q qilib atmasligi uchun Amerikaga kelib, haqiqatni dunyoga oshkorlashni qaror qilganligini ta'kidladi. Xitoy rejimining yuqumdagi rolining kunsiri gavdilanayotganligini ta'kidlagan Yan, Biden hukumatining besimning kuchayishi natijasida tajribaxonda taraqqiy qildirilgan virus to'g'risida tafsili dokulat berishini talab qilganligini aytdi. G7 Xitoyning bir balvoq bir yo'l planiga taqobil turishni planladi. Amerika ovozining xabarida bildirilishicha G7 birligi yer shari bo'yicha ul aslaha qurilishini ilgari surib, Xitoyning bir balvoq bir yo'l planiga taqobil turishni planladi. Xabarda qayd qilinishicha, sanoatlashgan 7 cho'ng davlat kelar hafta boshliqlar yig'ini ochadigan bo'lib, yig'inda yer shari ul aslaha qurilishi planini o'tirg'i qo'yib, Xitoyning bir balvoq bir yo'l savdo planiga qarishtirdi ekan. Amerika, Kanada, Yaponiya, Angliya, Fransiya, Germaniya va Italiyadan tarkib topgan 7 sanoat davlati guruhi 11 iyundan 13 iyungacha Angliyada uchrashadigan bo'lib, yig'inga Amerika prezidenti Joe Biden, Yaponiya bosh ministri Yoshihide Suga va Germaniya bosh ministri Angela Merkel va boshqa davlat rahbarlari qatnashadi ekan. Germaniya sodigasining xabar qilishicha, G7ning bir parcha hujjatida Osiyo, Afrika va Janubiy Amerikada dunyo bilan mos keladigan temir yo'l va portning kamchil Tövən karbonluq texnika və tor qurulışı yetərlik bolmaganlığı şu səbəblik Dünya Bankısı qatarlıq xalqara pul muamili aparatlarının sürəti bək astı bulub qalganlığı. Tərəqqi qılıb atqan dövlətlər dərhal hərəkət qıla alaydığan şirəklərə muhtac ikənliyi bildirilgan. Məlum bolışça yaxından bəri Xitayının bir balvaq bir yol planına çetilib parıxorluq əmgəkçilərini ezish və məcburi əmgəkki seliş qılmışları hər qaysı dövlətlərinin narazılığını qozğan. Şunun bilan bir vaqtda Xitay bir balvaq bir yol savdo plani orqali Xitayni markaz qilgan bo'lg'achqa texmo ko'p davlatlar Xitayning bir balvoq bir yo'l savdo planiga ishonmas bo'lib qolgan. Shu sababli Yevropa ittifoqi tashabbuskorlik bilan har qaysi davlatlarning ul aslahalariga mablag' selib, yerlik kishilik huquq, amgak va qonun bilan boshqarish o'lchamini qo'g'dash uchun Xitayning bir balvoq bir yo'l savdo planiga qarshi tadbir olmoqchi bo'lgan. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuna qilib bugungi xabarlarimiz mushada oxirlashdi. İnşallah ətik proqramımızı görüşükçe sizlərini Cənabı Allah xitabşırmız. Şunaqla proqram axırda ekran arıqsızki barlı xizmət əşirimə köptün köp rəhmət etimən. Assalamu aleykum və rəhmətullahi ta'ala və barakatuhu.